islohotlar yo'lidagi eng katta to'siq va g'ov bu korrupsiyadir. Buni dunyo tajribasi ham to'liq tasdiqlayapti. Korrupsiya oqibatida jahon iqtisodiyoti yiliga 3 trillion dollar zarar ko'rayotgani bu global xavf ekanidan dalolat. Jahon yalpi ichki mahsulotining 4% bu degani. Korrupsiya shunday o'z illatki, u xalqning davlatga, konstitutsiya va qonunlarga ishonchiga putur yetkazadi. Barqaror rivojlanish va xavfsizlik uchun jiddiy tahdidga aylanadi. Yurtimizda korrupsiyani oldini olish va unga qarshi kurashish bo'yicha aniq tizim yaratdik. Alohida qonunlar qabul qildik. Parlament palatalarida mas'ul qo'mitalar tashkil qilganmiz. Korrupsiyaga qarshi kurashish bo'yicha milliy kengash va agentlik tashkil qilindi. Eng muhimi, jamiyatda korrupsiya muammosini jamoatchilik muhokamasiga olib chiqadigan ochiq tizim, ochiq muhit yaratildi. Ayniqsa ommaviy axborot vositalarining bu boradagi o'rni va ta'siri ortib bormoqda. Ilgari bu mavzu jurnalistlar uchun mutlaqo yopiq edi. Hozirgi vaqtda mavjud holat ochiqlik va shaffoflik tomonga butunlay o'zgardi. Ochiqlik bo'yicha xalqaro reytinglarda Open Data o'rnimiz 138 pog'onaga yaxshilanib, Markaziy Osiyoda 1-chi, dunyoda 30-o'ringa ko'tarilgani albatta birgalikda amalga oshirgan ishlarimiz natijasidir. Takror va takror aytaman, biz ochiqlik siyosatini, so'z erkinligi g'oyalarini hayotga tatbiq etishda hamisha qat'iy bo'lamiz.